Assalomu alaykum vatandoshlar. Bugun mana 12 sentyabr 2022 yil reysimiz yo'lga tushdi. Aziz vatandoshlar, Tojikiston fuqarolari ham bor. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun mana 15 sentyabr 2022 yil kechki reysimiz chiqdi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 21 sentyabr 2022 yil Napalvino Toshkentdan Moskvaga chiqdi avtobusimiz. Assalomu alaykum vatandoshlar. 22 sentyabr kuni Toshkentdan prymoy Moskvaga mana reysimiz hozir yo'lga chiqadi aziz vatandoshlar. Ekrandagi raqamga bemalol qilishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana Moskvadan Pasadka boshlandi mana bu 26 chisla 2022 yil. Avtobuslarimiz yangi. Salonlar. Konditsioner ishlay ekan aka. Bormi konditsioner? Daratchi bormi aka? Daratchi ishlayaptimi? Televizor bormi? Haqiqatmi? Haqiqat. Hammasi yaxshimi? Otangga rahmat. Avtobus yangimi? Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Bugun 26 sentyabr 2022 yil. Toshkentdan mana prymoy Moskvaga. Hamyurtlar. 27 sentyabr 2022 yil mana Toshkentdan prymoy Moskvaga reysimiz yo'lga chiqdi.